Andijon broyler fermer xo'jaligining viloyat iqtisodiyotida tutgan o'rni salmoqli. Bu yerda yetishtirilgan parranda go'shtlari yurtimizning har bir hududida iste'mol qilinadi. Shu ko'rsatkichning o'ziyoq kichik korxona emasligini anglatadi. Lekin hisobotda atiga 5 nafar xodim nomi qayd etilgan. Soliq xodimlari ushbu korxona rahbari bilan profilaktik suhbat o'tkazishib, joriy yildan soliq qonunchiligidagi o'zgarishlar, xususan ish beruvchi tomonidan to'lanadigan yagona ijtimoiy to'lov stavkasining pasaytirilganligi haqida batafsil tushuntirishlar berdi. Samara 20 nafar xodimning faoliyati belgilangan tartibda qonuniylashtirildi. Gulshan Farm ham o'z hisobotida 2 nafar xodim ishlayotganligini ko'rsatgan. O'rganish jarayonida bu dorixonada 4 kishi mehnat qilayotganligi oydinlashdi. Biz dorixonamizda 4 nafar ishchi ishlardi. Bundan 2 nafari soliq hisobotlarida ko'rsatilardi. Soliq xodimlarini tushuntirishlari oborgandan keyin 4 nafar ishchimiz hammasini buyruq bilan rasmiylashtirdik. Bu borada to'g'ri ko'rsatma bergan soliq xodimlariga minnatdorchilikni bildiramiz. Kelgusida hamkorlikda ijobiy ishni tashkil qilamiz. Albatta, bunday o'rganishlardan ko'zlangan maqsad ish beruvchilarga har bir yollanma xodimlarni rasmiylashtirish orqali ularning mehnat muhofazasi va mehnat xavfsizligini ta'minlanishi hamda kelgusida asoslangan pensiya to'lovini kafolatlashga erishishdir.